Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Juma ayyomi hammaga muborak bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana biz Ka'bani birinchi qatorida juma namoziga saf tortildi. Birinchi qatorga egalladik, alhamdulillah. Ka'bani eshigi, Hajarul Asvad, Multazam. Xo'sh tog'a. Ey rahmat tog'a. هذا فين تصلي؟ الشيخ هذا وين يصلي هذا؟ خير الجو.